UFC'ni O'zbekistondagi versiyasi desa ham bo'ladi, Mangu professional ligasining birinchi turnirini va haqiqatan ham juda ham yuqori saviyada o'tkaziladi deyish mumkin. Jangchilarni jangdan oldingi tarozisi-yu, press konferensiyasi-yu, master-klassdan tortib ularni jangga chiqib kelishigacha va haqiqatan ularning holati, arenani tashkil qilinishi, hamma narsasi minimalizm, xuddi UFC'nikidek, faqatgina janglarga qaratilgan e'tibor, janglarning sifatiga qaratilgan e'tibor, qolgan narsalar chetda qoldirildi. Haqiqatan ham chiroyli bo'ldi turnirni mana shu taraflari. Va janglar ham albatta juda ham esda qolarli bo'ldi. Birinchi turnir bo'lishiga qaramasdan haqiqatan esda qolyapti. Ya'ni ayniqsa nokautlar ham bo'ldi, og'ir usullari ham bo'ldi va o'zbekistonlik jangchilar haqiqatan ham padarka bayslarni emas, haqiqiy bayslarni yutdi. Masalan, turnirda hozir juda ham chiroyli nokautlar bilan ajralib turgan bayslarimiz bor. Va ana endi yana turnirda eng qiziq tomoni savollar ham qoldirdi. Masalan, Muhiddin Mamajonov bilan raqibini jangi qanaqa bo'ldi? Xotanbek ana endi keyingi jangi UFC'da bo'ladimi? Juda ham qiziq savollar va haqiqatan ham bu savollarga sizlar agar kommentariyada javob yozadigan bo'lsanglar, qaysi savolga javob berishimizni Xudo xolisa birgalikda o'tirib fikr yuritib ko'ramiz. Muhiddin Mamajonovning jangi haqida juda ham ko'p so'rayapti odamlar. Haqiqatan bu narsani ko'rib turib baho berish kerak. Xudo xolisa kuzatib boraylik. Bunaqa turnirlar albatta juda ham ko'p bo'ladi.